Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Qashqadaryo viloyati Kitob tumanining Javz qishlog'i tarixiga bir oz nazar solamiz. Javz arab tilidan olingan bo'lib, ma'nosi yong'oq, yong'oqlik joy. Nima uchun yong'oq deb ataladi? Buning sababi bir oz oldingi tarixdan nazar solamiz. Arab bosqinchilarining Qutayba ibn Muslim 710-712 yillar Nasaf, Kish, hozirgi Qarshi shahri Saz bostirib kelgan sababligidan arab tilida quyilgan eski qishloqlardan hisoblanib Javz hisoblanadi. Qoraxoniylar davlati boshiga kelgan islom dinini qabul qilingan birinchi turk sulolasidir. Amir Temur 1370-yillar hokimiyat qo'lga kiritilgan. Shayboniyxon 1500-yil hokimiyat qo'lga olinib, Temuriylar hukmdorliklari chekka qo'yilgan. Ashtarxoniylar 1600 va 1700-yil tugab, keyingi xonlik davri boshlanib, 3ta xonlikka bo'linadi: Buxoro, Xiva, Qo'qon. Rossiya imperiyasi 1865-yil bostirib kirib, 1876-yillar Qo'qon xonligini butunlay tugaydi. Buxoro 1920-yil Qizil armiya tomonidan bombardimon qilib bosib olinadi. O'zbekistonda 1991-yil 31-avgust birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan 1-sentyabr mustaqil respublika deb e'lon qilingan. Demak, Javz qishlog'ining tarixi endi Qutayba ibn Muslim 710-yil O'zbekiston Nasaf, Kish, Qarshi shaharlarida bostirib kelgan bo'lsa, hozirgi kunda 2026-yilda hisoblab olsak 1316 yil bo'ladi. Ya'ni 13 asrdan ko'proq tarixga ega Javz qishlog'i. Chunki hozirgi kunda ham Javz qishlog'ining o'rtasida qo'rg'on mavjud. Qo'rg'on 3ta subhadan iborat bo'lib, o'rtasida zarang daraxti bor. Bu Mirlar oilasi va navkarlariga tegishli bo'lib, qishloqni nazorat qilib turgan joy hisoblanadi. Mulla Mirzo va Mulla Roziqlar tomonidan boshqarib kelingan mirlik va hozirgi kunda ham qo'rg'onda g'isht parchalari va eski narsalar topiladi.